Demek bizda quyidagi masala berilgan ekan. Bu masalada A, B, V, G, D, Y, C, Z, I, K, L, M shaharlarni bog'laydigan yo'llar chizmasi berilgan ekan. Mana chizma berilgan. Shartida A'dan M shahargacha e'tibor beringlar. C shahardan o'tuvchi deyapti. Lekin K shahardan o'tmaydigan, shunga e'tibor berishimiz kerak. C shahardan o'tuvchi yo'llarni birinchi ajratib olamiz, ya'ni C ga keladigan yo'llarni olamiz xolos. Ya'ni bu degani mana bu yo'l olinmaydi degani. Mana bu yo'l ham olinmaydi degani. O'z-o'zidan chiqib ketadi bu. Chunki C shahardan o'tsin deyapti. Bu yoqdagi hamma yo'llar kelib C ga kelish kerak. C dan keyin mana bitta yo'l orqali o'tib ketish kerak. Shuning uchun mana Y dan I gacha bo'lgan yo'l, Z dan I gacha bo'lgan yo'l olinmaydi. Endi K shahridan o'tmaydigan deyapti. Demak, K shahardan o'tmaslik kerak ekan. K shahar mana bo'ladigan bo'lsa, demak, bu yoqqa yuradigan yo'llar ham nima bo'ladi bizda? Olinmaydi. Faqat mana bunday kelib, yo'l bu yoqdan kelib turib, pastdan M ga borish kerak. Mana endi shu masalani ko'rib chiqamiz. Demak, A dan chiqayotgan yo'l, sizlarga oldin ham aytganman, chiziqlarning ustiga raqamlarni yozib olamiz. Bitta. Mana shunday holatda yozib olamiz. Bittadan yo'l A dan chiqyapti. D ga kelyapti. D ga bitta yo'l kelganligi uchun mana bu chizig'imiz ham 1 bo'ladi. Endi G ga kelayotgan yo'lni qaraymiz. Strelkaning uchlari, demak, ikkita yo'l kelyapti ekan. G dan ketayotgan chiziqlarning ustiga 2 ni yozib qo'yamiz mana. 2, yo'qqa ham 2 yozib qo'yamiz. D ga kelgan yo'l mana bitta bo'lganligi uchun D dan ketayotgan yo'lga ham 1 yozib qo'yamiz mana. Endi yuqoriga B ga kelayotgan yo'l bitta, B dan chiqayotgan yo'l ham bitta mana, bitta. Bu yoqqa ham ketayotgan yo'l mana bitta. Yozdik. Endi V ga kelayotgan yo'lga e'tibor beramiz. V ga strelkaning uchi. Qaragan chiziqlarning ustidagi raqamlarga qaraymiz. Demak, 1, 2. Demak, V ga kelayotgan yo'l 4 ta ekan. V dan chiqayotgan yo'llar demak 4 ta bo'ladi. Ana yozdim. Ana endi Z ni qaraymiz. Z ga kelayotgan strelkalar mana 3 ta. 3 ta strelkadagi qiymatlarni qaraymiz. Demak, 4, 2, 1, 7 ekan. Demak, Z dan ketayotgan chiziqlarning soni, yo'llar soni 7 bo'lar ekan. Mana bitta yo'l, chunki bu yo'lni olmaymiz. Shartda shunaqa degan, mana C shahardan o'tuvchi degan. Bu yo'l C ga kirmaganligi uchun buni olmayapmiz. Endi Y ni qaraymiz. Y ga kelayotgan strelkalar 2 ta, ikkala yo'lda demak 1 bilan 4 bor. Demak, Y dan chiqayotgan yo'lda 5 ta yo'l bo'ladi. Ana endi C ga kelayotgan strelkalarning uchlariga qaraymiz. 3 ta strelka bor va uchala strelkalarda necha raqamlar turibdi? 4, 5, 7. Demak, bu necha bo'ladi? 16 bo'ladi. 16. Demak, bu yerdan chiqayotgan chiziq 16 bo'lar ekan. Bu 16 chiziq kelgandan keyin I ga kelayotganda 3 ta strelka bor, lekin mana bu strelkalar olinmaganligini hisobiga I'miz 16 bo'ladi. Agar K dan o'tishini hisobga olganimizda tepadagi chizig'imiz ham 16 bo'lardi, chunki shartda K shahardan o'tmaydigan degan. Shuning uchun I chizig'imiz 16 bo'lganligi uchun javob 16 bilan keladi. Demak, M'gacha bizda 16 ta yo'l bo'ladi. Javobni qaraymiz. Demak, mana C javob bo'ladi.